Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, qo'y ishqibozlari, nasldor arashan ishqibozlari. Mana bugun biz syomkalarimizni boshladik. 2026-yil 15-yanvar, haftaning payshanba kuni. Hammalaringga kunlaring xayrli bo'lsin deya syomkalarimizni Namangan viloyat, Namangan tumani shu arzonchilar, optimchilar qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Syomkalarimiz Murodjon xonadonidan yana boshladik. Yangi partiyalar keldi deyishdi. Mana arzon variantlari. Mana xudo xolasa arzon qilib beraman. Murodjon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi bo'ldingizmi? Ha, yaxshi, rahmat. Obunachilar, assalomu alaykum. Xudo xolasa bugungi yangilar keldi. Kecha qo'yganlar sotilib ketdi, Abrorbek. Avvalgingi qo'yilgan videolar hammasi tugadi. Qo'ylar, ha, xudo xolasa. Kommentariyada ko'p. Sir bo'lmasa qayerga sotildi? Toshkentga ketdi, Buxoroga ketdi, ko'p joyga ketdi. Narxi qimmat deyishdi. Bugungi partiya bo'lgan partiyalar 3 partiya qilamiz. Narxini yengil-yengil zo'r qo'yib beramiz. Bo'ldi, xudo xolasa. Qanaqalari bor bugungi, Murodjon? Bugungi 2 partiya qo'chqor chiqaramiz, mana bunaqa chiroyli-chiroyli. Oxirgi partiyaga yosh urg'och qo'ylar bor. Puli yengil, ha? Bugungi puli yengillari, xudo xolasa. Xudo xolasa yengillari. Bitta like bosib qo'yishsin. Bo'ldi, xudo xolasa, hurmatli obunachilar. Hoji akalar, mana qarang, qo'ylar zo'rlari kelibdi yana. Qo'chqor bugungi birinchi partiyaga. To'rdona qo'chqor. Chiroyli variantlari. Mana odamga o'rgangan, yemini yeb turgan variant, quloqlari ham, yuzlari oq, oq yuz, dumbalari osilib ketmagan, dumbalarni ko'rsating. Simchun variantlari, dumbalari zo'r. Dumbalari tik hammasi. Yuzlari, quloq tashlab turishlarini qarang. Quloq tashlashlari zo'r. Mana orqalarini ko'rsating, mana qarang, orqasini yorma dumba. Hammasi yorma dumba ekan, xudo xolasa. Zotga olaman, o'zim boqib olaman degan obunachilarimizga maxsus. Rasonni qo'y, Abrorbek. Hammasi. Soni 4 dona. Bu yerda 4 dona. Yoshi qanaqa bo'ladi? Bu Abrorbek yoshini 10 oylik atrofida. 10 oylik atrofida. Tish buzmagan, hammasi qo'zi ekanda. Yeb ichishlari yaxshi, sinab oldingiz. Bir kun bo'lsa ham, ha? Xudo xolasa sinavdan o'tdi, yana bir haftaga garantiyasi bor, sinab olishaveradi bemalol. Bo'ldi. Yemasa, ichmasa o'zimizga tan. Dastlabkilar o'sha hali ham, ha? Dastlabkilar vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Bo'ldi, gap yo'q. Vodiy bo'ylab Toshkentga yetkazib beramiz. Bugun xudo xolasa, hurmatli obunachilar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Maza qilib, tomosha qiladigan qo'chqorlar kelibdi. Narxlarni bugun sindiraman deyaptilar Murodjon ukamiz. Xudo xolasa oxirigacha ko'rib tursalaring, arzon-arzon qo'ylar chiqar ekanlar. Murodjon, bu to'tala qo'chqorni narxini necha pul deysiz mana? Sразу narxlarni aytib o'taylik. Abrorbek, bu narxi 6 milliondan deyapmiz. 6 million so'm. 6 millionga o'sha bir joyga olishsa 6 milliondan deyapmiz. Narxlar lekin arzon ekan haqiqatdan. 6 million so'mdan. 67 dan ham ketdi, Abrorbek, va sotilib ketdi. 67 dan. Narx sheriklari sotildi. Birinchi partiya. Shunday. Ularni bo'yini nechiga beramiz endi? Sizlar o'lchaymizmi birortasini? Mana shu bittasini o'lchaylikchi, Murodjon? O'lchab ko'rsatamiz. Aha, bo'ylarini sразу o'lchab o'tib ketamiz. Chiqqan ekan. Pul beraverasizlar. Qo'ylar o'ta charchagan qo'chqorlar mana. Yerdan balandligi. Yo'q, oyog'i ham to'g'ri turgan. Qani? Qo'lga o'rgatilmagan ekanda. Mana. Hurmatli obunachilar, 80 plus. Bu Abrorbek o'rtachasi. O'rtachasi, ha, hammasi. Hammasi bir xil o'zi. Bir xil mana. Mana bu bunisi undan ham kattaroq. Bunisi undan kattaroq, bunisi teng pashti. O'rtachasi emas ekan. Bu kattasi ekan, kattasini ushlabmiz. Bo'ldi, hurmatli obunachilar. Abrorbek 80 ga olishaveradi. 80 ga olishaveradi. 80 ga olishaveradi bularni. Murodjon, buni 6 milliondan deyapsiz. Bir xayri bormi ozgina? Xayri bor. Xayri bor. Xayrini qilib beramiz. Xudo xolasa. Tanlab olishga qanaqa bir chepcha xayr bor, tanlab olishga. Ya plyusmi? Ha. Bunday qilaylik. Tanlab olishga 6 million olishsin. Aha. 6 milliondan chiqarib beraman. Optimiga? Optimiga 100 mingdan kam berishsin. Optimiga 5 million 800 mingdan berishsin hammasiga. Agar bir joyga ketsa mayli. Bir joyga ketsa mana optimiga 5 million 800 ming so'm. Kerak yo'q. Qissa qilamiz mana. Lekin zo'rlari ekan. Bundan keyingi yana qo'chqorlar bor, ha? Qo'chqorlar bor. Bundan keyingisi yana ham arzon bo'ladi. Yana ham arzon bo'ldi. Mana ikkinchi partiyaga o'tamiz. Xudo xolasa qo'chqorlar zo'rlari bor ekan. Hurmatli obunachilar, Xudo xohlasa oxirigacha ko'rib turaman videoni. Hurmatli obunachilar, bir ikkinchi partiyamizga mana qo'chqorni yana pul yengillari. Hammasi arashan qo'chqorchalar. O'zlari oppoq chiroylilari ham bor, birodar. Oqlari. Hammasidan bor ekan. Hurmatli obunachilar, bir qator ko'rasizlar. Yoqqan bo'lsa like bosasizlar shu yerga. Hozirgi partiyani sheriklari, shular. O'shalardan ozgincha kichikroq, ozgincha. Ozgincha. Xudo xohlasa. Bir qo'ra bu yerda soni 6 bosh ekan. 6 bosh. 6 bosh. Puli yengilroq bular. Puli yengil bo'ladi. Xohlasa. Xohlasa puli yengil bo'ladi. Bir qator ko'rasizlar, bu qo'chqor puchmasi yo'q. Oq yuzlari bor. 80 chiqadi mana bularniki. 80. Mana buniki endi 75 chiqsa kerak. Mana buni quloq 75. Quloq uzun. Qulog'i ham 80 chiqadi oxiridagini ham. Baldoqlari va oq yuzlari bor ekan. Oppoq yuzlardan bor. Xohlasa, hurmatli obunachilar, chiroyli qo'ylar kelibdi bugunga. Like bosadigan joy keldi. Agar buni ham xudo xohlasa yeb o'tgan. Yeb ichlasini o'tgan. Aha. Dastlabkilari o'sha vodiy bo'ylab Toshkentgacha yetkazib beramiz. Aha. Narxlar yengil bo'ladi, xudo xohlasa yengil qo'yib chiqarib beramiz buni ham. Bo'ldi, gap yo'q mana. Qo'ylarni bir qator ko'rsatamiz mana. Quloqlari uzun. Kelishgan, dimog'lari kelishgan. Hamma yog'i kelishgan variantlari. Puli yengillar, xudo xohlasa. Xohlasa Qirg'izistonni qo'yi qo'raga ham tushmagan hali qo'ylar. Bo'ldi. Parvarish qilib sekin boqaverasiz. Lotga olaman deganlar uchun. Narxini necha pul qilib beramiz endi hurmatli obunachilarimizga? Endi buni ham bo'ylari o'xshamaydi ekan, Abrarbek. Bo'ylari pashteng ekan. Pashteng endi suyagi bir xil ekan, ha? Suyagi bir xil. Xohlasa mana. Pasti ikkitami sal pastroq bo'lishi mumkin. Mana nimasi teng bo'yi. Xo'p, Abrarbek, oldi qochdi gap keragi yo'q. 5 million 600 mingdan bersa 200 ming 200 ming kam. Bularga ha. 5 million 600 ming so'mdan. Shunday. Bir tortorga 6 ta mana. Xudo tashlab qo'ysa, xudo xohlasa baraka topishadi, keyingi yilga. Puli yengil bo'ldi, hurmatli obunachilar, lekin oladigan joy yetib kelmadi. Nimalarni qarang, o'zlari katta. Yungi ham pashti yo'q ekan, hammasi kalta jun ekan. Mana. Sim jun variantlari. Yungi ichida emas ekan. Mana bu sizlarga o'ta chiroyli ekan. Kimga qiziq bo'lsa, mana ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Xudo xohlasa dastlabkilarni qilib beradi. Qo'y yetib borganda pul sanashaveradi. Ha, qo'y bir hafta yeb ichishiga yedirib ichishga sanashaveradi pulni. Ozgina xayr qilib berasizmi bularga? Xayrli qilib beramiz, Abrarbek. Qanchadan qilib berasiz, Murodjon? Abrarbek, qo'lingizni ushlab nima qilmay bir joyga olishsin 100 ming 100 mingdan 600 ming tushib beraman. Bo'ldi, gap yo'q mana. 5 million 500 ming so'mdan mana optimiga olishgan odamga mana xudo xohlasa barakani aytib ekanlar. Tanlab olishga qanaqa, Murodjon? 100 ming plyus. Tanlab olishga 100 ming plyusi bor ekan. Realniy olaman degan odamga telefon qilishaveradi. Xudo xohlasa zo'rlari kelibdi, arzon qo'ylar ekan. Videoni oxirigacha ko'rib turing, yana zo'rlari bor, xudo xohlasa arzon variantlari. Bugunga narxlar simdi, xudo xohlasa. Bo'lmasam keyingi partiya qanaqalari bor? Keyingi partiyaga endi xudo xohlasa urg'ochilari. Urg'ochilar. Mana yurgizib yuboringchi, vrachim bu yoqqa. Mana. Mana uzoqda olib beryapman, mana bir qator ko'rasizlar. Mana orqa boshlari hammasi bir xil. Bo'lmasa, hurmatli obunachilar, biz keyingi partiyaga o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Yarchkalari bor ekan, xudo xohlasa. Puli yengil variantlari. Hurmatli obunachilar, biz keyingi partiyamizga xudo xohlasa yarchkalaridan kelibdi mana, xudo xohlasa yangi partiyani yarchkalari, urg'ochi sovliqlar hammasi xudo xohlasa. Soni necha bosh? Abrarbek bayda 9 dona, bitta qo'chqor bor ichida. 8 ta urg'ochi, bitta qo'chqorchasi. Mana shu qo'chqor ekan o'rtadagi, xudo xohlasa mana. Simjun variantlari, xudo xohlasa mana chiroyli qo'y qo'zilar. Xudo xohlasa Abrarbek buni ham yeb ichlari o'tgan. Yeb ichlari o'tgan. Bir hafta yana sinab olishaveradi. Bir hafta yana sinab olishaverar ekansizlar, xudo xohlasa. Yosh variant, uzoq yillar boqamiz degan hoji otalarimizga yaxshi variantlari. Pullar yengil bo'ladimi, xudo xohlasa? Yengil bo'ladi. Sindiramiz narxni. Hop, buni ham доставка larni o'sha vodiy bo'ylab Toshkentgacha qilib beramiz. Yeb ichishlari yaxshi. Ha, sinov o'tkaz, sinab olishaveradi yana bir hafta. Bemalol. Bir hafta sinab olishaverar ekansizlar, xudo xohlasa. Xolos, savollar joyida, hammasi. Sog'liqlar joyida. Muhimi yosh narsalar, yosh nihol. Hammasi yosh. Hammasi yosh. Hammasi yosh ekan, mana. Bir qator ko'raverasizlar, hurmatli obunachilar. Aha. Buni bo'ylarini 70 plus minusga beramiz. 70 bo'ylar, ha? Plus minus, ha. Balanti ham bor, ozgina yosh oyliklari 6-7 oylik atrofi. 6-7 oylik. Undan yoshlari ham bor. 5-6-7 oylik atrofi. Sutga to'ygan qo'zilar ekan, ha, Murodjon bular, ha? Qara. Hammasi chiroyli ekan. Quloqlari uzun, mana bularni qarang. Bir-biridan chiroyli ekan. Hammasi yosh, hammasi yosh, samigilarni yosh. Samigilarni yosh, uzoq yillar boqib, xudo xohlasa qo'y qo'yib olishadi. Bir qo'ra qo'y. Mana. Simjillar, dummalari osilib ketmagan, hammasi joy-joyida mana. Narxlari zo'r. Narxlarni yengil qilib berasiz-a? Obunachilar. Bir joyga olishsa, bir joyga zo'r ekan, Murodjon, bularni narxlari qanaqa bular narxlari? Hammasini yengilroq qilib berasizmi? Ha, yengilroq qilib beramiz. Bir joy olishsin 4 million 400 mingdan berishsa, Murodbek. 4 million 400 ming so'mdan. Ha. Urg'ochi variantlari. Mana. 8 ta urg'ochi, bitta qo'chqor. Qo'chqori bor. Hammasi bir tortib ketaveradi. Bu uyda turibdi, nariga qo'rada. Xayri bormi buni? Hammasi bor, qilib beramiz, Murodbek. Hech kim aytgan narsa. Murodjon, buni hammasiga videolaringiz yaxshi ketyapti. Like bosishadi, kommentariy bilishadi. 4 milliondan berishadi hammasiga. 400 mingdan o'tib bering. Yo'q, 4 million. Qanchadan o'tib berasiz, hop? 100 mingdan kam berasiz, Murodbek? Yo'q, yana aytingchi, yana bitta. 100 mingdan o'shanda ham 900 ming. Yana bitta aytingchi. Qo'ylarni ko'rsating, Abrarbek. Qo'ylar yaxshi ekan, yengil-yengil sotaylik, tezroq sotaylik mana. Sizlar ham chiroyli. Ammo lekin hurmatli obunachilar, qo'ylar chiroyli ekan mana, sim variantlari mana. Bir chiroyli qo'y qo'zilar ekan. Go'sht qaytarib chiroyli mana hammasi. Yeb ichishlari yaxshi deyapsiz. Ha, qancha xayr qilib berasiz yana? Abrarbek. Aha. YouTube'da ko'rdim. Aha. YouTube'da ko'rdim. Qo'ylarni yoqdi. Hammasi bir joyga ketdi. Olaman, bir joyga kelsin, jo'natib yubor deysa, yana 100 mingdan xayri bor. 4 million 200 dan, ha? Ha. Hurmatli obunachilar, lekin arzon bo'ldi, narxlar zo'r. Mana. Mana bu lekin cho'tki ekan. Murodjon bitta gapiraman-da, 4 milliondan berishadi desam, yo'q deyapsiz. 4 million 100 mingdan berishadi, hammasini tortishadi, xudo xolasa. Unda Abrarbek yaxshi narx bo'ldi, o'zi yaxshi narx bo'ldi. Yoshda uzoq yillar obunachilarimizga arzonroq ber. Abrarbek, men qarang. Xudo xolasa bir joy olishsin. Xudo xolasa baraka topishadi. Like bosishsin, kommentariy yozib qo'yishsin. Mayli, siz gapingizni oldim, yana 100 ming 100 mingdan 4 million 100 mingdan hurmatli bir tortlarga shu ketaveradi hammasi. Obunachilar, 4 million 100 ming so'mdan qo'zilar. Kim oldi? Narxlar simdi shu bugun, xudo xolasa. 4 million 100 mingdan. Narxlar bugun arzon bo'ldi, Murodjon. Haqni o'ylab qo'ylarni olib kelibsiz. Chiroyli qo'y qo'zilar ekan. Bo'lmasa, hurmatli obunachilar, syomkalarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Videolar yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yasizlar shu yerga. Oxirida bo'lsa ham. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar.